Salom alaykum hamma hamma do'stlar. Tez kunda to'yga chaqirib boraman deganlar, ikkinchi qismi. Mana o'zgan joyni eshitinglar, sizga nima bo'ladi, qaytib bo'lma bo'ladi aka. To'yga chaqirib boraman, o'tin qo'ldirgandim yuzi, qo'limda tuli sug'i, to'yda qo'chga pullar, o'tin oldiga boraman, qo'lga suchdim, o'tin qo'ldirgandim esa. Olib ketdi yangalar, mana yerda ko'rdimni, ko'zlaridan yosh o'tib, mana yuragim jilib. Olib ketdi yangalar, mana telba bo'limni, ko'zlaridan yosh oqizib, mana yuragim tilib, mana ketdi behuda, sana olib qolmadim, sevgidan bo'lishdim, bular ajal belgilardi, qo'llarim cho'zdim, senga qo'llarim yetmadi, gulim sevgidan bo'lishdim, bular ajal belgilardi, yig'lamagin qo'y gulim, ko'zlarga orzum edi, bir yoqiga orzular, har armonga aylandi, ichimdagi gaplarni, bugun buni aytaman, sal rostdan sog'inganman, suratingga termulib, ko'zlarim aytaman, Yolim gapirma, birga tushgan suratim, bitta-bitta yetaman, yetaman, yetagan gayni sizga sinavlar, bang ular.